Короче, этот проект нарисовал я здесь работаю дизайнером. Тут на втором и на первом этаже нужно сделать санузлы. Aka, ruscha tushunmaymiz, o'zbekcha gapira olasizmi? O'zbek O'zbek bilan ishlab o'rganib qolman. Ikkinchi etajda 3 ta, pastda 3 ta sanuzul bor. Holni kafil terib berish kerak. Hoji akam chaqiraman. Hoji aka, qarorasizmi? Taqsir, assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Tanjon Isomi, ustaga yaxshimisiz? Tanjon, uchastkani ko'rdinglarmi? Ko'rdim. Ne orzu havaslarda qilib qo'ydim-da bu uchastkani. Yaqin kunlarda xizmat safariga ketyapman. O'shanga aybga buyurmaysizlar. Kelishim 18 bo'ladi. 18-ga chiroyli qilib shu 6 ta sanuzelli kafelarni terib tashlash kerak. Qani, kirib ko'ramiz bo'lmasa. Boshlang. Qani yuringlar. Qani. Qani taqsir. Kelinglar. Ha, tanjoninglar sog' bo'lsin. Sanuzildan o'chab chiqdi, xonalarimiz pashti bir xil ekan. 6 ta sanuzil ekan, okey. Shaharda 15 dan teramiz, okey. Shahardan ancha uzoq ekan, 120 dan qilib beramiz, okey. Taqsir, ismingiz nima? Umid. Umidjon. Meni ismim Shokirjon. Xo'p. Betga menga kvadrat qilib, meni boshimdan achitmanglar. Men ilm bilan mashg'ul odam bo'lsam, ibodatlik odam bo'lsam, mengachi bo'ladigan narxini qilib turishini aytinglar. Hojiga 6 sim bo'ladi. 6 ta sanuzelingiz 1000 simdan 6000 bo'ladi. 6000 bo'ladi. Qilib beramiz. Bo'ldi. Kelishdik, ustalar, ishni boshlanglar. Xudo xolasa, ertaga ko'rishamiz. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Bo'ldi, erta beraman deb bizani ham aldayotir. Nima qilish kerak? Bo'ldi, bugun kelsin so'raymiz. Gap tushunasanmi sen yo'qmi o'zi? Jonga tegding boru. Ha, tinchlikmi, og'ayni? Keliningiz bor, pul oldingizmi, ro'zg'or qilish kerak. Hech narsa qolmadi uyda deydi. Sen uy egasidan pul so'rasa bo'lardi. Cho'ta mashinikaga o'xshayapti boru. Kecha ham so'ruvdim. Shu ikkinchi sanuzel bo'lyapti, mana bityapti. Hali avans bergani yo'q. Yo'l ham uzoq, mana benzin quyish kerak mashinaga. Bugun kelsa so'raylik, telefon qil o'rtoq. Valloh, hozir nimadir qilamiz. Bo'lmasa qochamiz, mana yig'ishtiramiz, ketamiz. Cho'ta mashinikaga o'xshayapti-da bu. Bo'ldi.